kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 32 test tenglama berilgan 2 x indeksda uch plyus koeffitsientda k ym. hosil bo'lyapti uch koeffitsienti x indeksda n ygk indeksda m reaksiya tenglamasidagi n va k ning qiymatlarini mos ravishda aniqlang deyapti Xo'p. bu yerda agar qaraydigan bo'lsak ikki ko'paytirilgan 3 bu yerda 6 x bor Tenglamaning chap tomonida x 6 oltita bor va o'ng tomonida ham xuddi shunga teng bo'lish kerak ya'ni uch ko'paytirilgan n x bir biriga teng bo'lishi kerak bu yerdan kelib chiqadiki n teng ikkiga ekanligi n teng ikkiga ekanligi n 2 ga teng bo'lsa 6x klar ikkalasi bir biriga teng bo'ladi endi igrikl bir biriga teng bo'lishi kerak bu yerda k ko'paytirilgan m y teng bo'lishi kerak bu yerdagi uch ko'paytirilgan m igrikka agar m bilan mlar qisqarib ketadigan bo'lsa bu yerda qoladi k y barobar uch igrikga bu yerdan kelib chiqadiki agar yigliklarni ham qisqartiradigan bo'lsa, k barobar uchga demak k teng ga va n teng ikkiga n va k ning qiymatini mos ravishda toping degani uchun birinchi 2, keyin 3 bo'lgan javobni olamiz bu b javob